Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, vatandoshlar, tinchmisizlar, omonmisizlar, sog'liqlaringiz yaxshimi? Birodarlar, maşallah. Karvagimizda yana bir zo'r yangilik, barchaga o'rnak bo'lishi mumkin bo'lgan bir ish bo'lib turibdi ekan. Hozir kelib, ko'rib, ko'zimiz quvonib, xursand bo'lganimizdan xalqimizga bir o'rnak bo'lishi uchun bir chiqarib qilib turibmiz bu videoni. Allah razı olsun barchalaridan shu ko'chaning xalqi, shu ko'chaning o'zini bir fuqarolari yig'ilishib, chiqarishib o'zlari yo'lini beton qilib turibdi ekanlar. Maşallah. Allah ziyoda etsin. Assalomu alaykum, ustalar hormanglar. Atabaga, ishingizni bilarsiz. Çatlamızı yaşınızı. Sağlığınız yaxshimi? Xudo shukr, Namımız bir chiroyli chiqibdi lekin Yangi maşallah. Obod mahallesida yangi Manaviyat ko'chasini o'zim mana shu ko'chadagi oilalar bitta shu ko'chani beton qilib turibmiz. Eshikimni oldi yaxshi bo'lsin, chiroyli bo'lsin, Maşallah. madaniyatli bo'lsin deb. Mana daraxtlar ham soya berib turibdi. Bir de nefes alsangiz ham o'zgacha mana beradi-da. Ana xalos. Bir ko'rsatamiz buni xalqimizga endi xudo. Rahmat, rahmat. Gel. Bir yomon o'zimni ko'rasim kelib turibdi. Kistan turibman buni ko'rishada. Maşallah. Ne birodarlar. Qalinglikni ichchalli buni. Assalomu alaykum, hormanglar. Necha santimetr olib turibdi bu? 10-12 santimetr atrofida. 10-12 santimetr. Shunda yuk mashinam ko'taradi-ku, bay. Yuk mashinani ko'taradi. Maşallah. Ajoyib, ajoyib. Alloh ziyoda etsin. Hamma o'rnak ularni ishlatibsizlar, haqiqiy. Yana o'rnaklar. 10-12 santimetr qilib quyib turibdi ekanlar. Ham nozik emas, 3 dan ziyod. Yanadan bir nima deydi? Dunyo bo'yicha chiqmaydi ekan-da. Hozir biz so'rab etdik. Chiqsa bir xo'jalik boshina 300-400 dollardan, uzoqi 500 dollardan chiqqandir, undan ko'p chiqmaydi ekan dedilar. Shuning uchun hammamizga bir o'rnak bo'ladigan bir ish bo'ldi. Haqiqiy bir chiroyli, Alloh nasib etsin. Hammaga yetirsin shunday bir savobli ishlarni. Buni savobini ham endi bilgan biladi. Maşallah. O'zi asli tupik ko'cha bu. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? O'zi asli tupik ko'cha. Xudoga shukr. Lekin tupik bo'lishina qaramasdan o'zlari bir tashabbus kiritib, o'zlari ko'chadagilar bir maslahatlashib, boshi bir yerga kelib, shuni ish qilib turganlarning o'zi bir maqtov va sazovor, to'g'risi. Chunki bilamiz, ko'pgina joylarda qo'ng'ishlar bir-biri bilan kelishmasdan, qo'ng'ishlar bir-biri bilan gaplashmay yurgan holatlar ham bilamiz. Lekin Alloh ziyoda etsin. Maşallah deymiz. Zo'r ko'chadagilar maslahatlashib, shundan keyin qilib yonlari vobshe 5-6 metr qilib maslahatlashib, bir yoqadan bosh chiqarib shuri beton qilyapti ekanlar. Maşallah. Shuningdek narsalar yarashadi bizning xalqimiz o'rtaqlar. Hech narsa emasdan harakat etgan ayna. Qangliqni qaranglar buni. Harakat qilsa hamma ishlatib bo'ladi. Har kim o'zining ishini eldan izlatgan vaqtda hamma joylar obod bo'ladi. Bu birinchidan o'zingizning changsiz o'tirishingiz, ikkinchidan bir joningizga bo'lgan savobi buni yo'l uzatgani savobini navoyisdan o'rtaqlar. Endi hammalaringizdan bir iltimos, shu videoni ko'rib o'tirganlardan shuningdek bir ag'zavachilik qilib, shuningdek bir savob ish qilganlarni haqqina bir duo qilib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Yana nima deymiz? Hammaga taklif qilamiz shu narsani. Imkoniyati borlar, hech bo'lmaganda chiqib ishingizni eldan izlatsangiz, qo'ng'ishni sizdan ko'rib izlatsa, qolgan qo'ng'ishlar ham shu lazzatni biz izlatamiz, biz izlatsin hech bo'lmaganda. Shu yetib zatilib qolsa zo'r bo'ladi. Sog' bo'ling,
Salomat bo'ling, barchalarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ha, yana bir narsa, agar ben tarafına davşı bu ko'chadagilar ham chiqarishamiz desa, boshqa birovlar jonina savob uchun men qarashaman desa, buni dalshi cho'zib bo'ladi ekan, lekin o'rtoqlar havolashaverasizlar. Yana usta Alisher aka shu yerdalar. Alisher aka, munchaki zakaz tushsa deb ehtiyoji telefon nomerlarini aytib qo'ying axir. Ha, munchaki endi men yaqarag'i bu. O'rnak yo'ldosizlar, xudo xolasa. Hozir taxminan her xo'jalik boshlagancha so'mdan tushacak. $1000 $1000'dan ha? 800 900. Hammasi shuning uchun. Maşallah. Hali hech narsa emas ekan. Hem bize git tupik koyalım mesela 7 koyalım koyalım dedi. Aholi soni kam bo'lganligi uchun ahvoli. Köçenin uzunluğu uzun. Ha, ko'cha. Uzun. Oilaylı bir de sonu az. Ha. Yani bu uy sonu az bile. Uy soni oz, ha. Hozir yana aytib turibman, xudo xolasa, ben tarafdagi ko'chalar yana bir maslahatlashamiz desalar, başka yana sponsor çıksa bu narsani yana uzaytirib bo'ladi deb o'tdim-dan. Shuning uchun bir telefon nomeringizni ayting, siz bilan bog'lanadilar. 94lik 201 86 60. Maşallah. Jo'ra nomeringni ayt. Ayt, 2 nomer, birsinki ishlamasa yana birsiga chiqadilar. Telegram, WhatsApp bormi? Chetda o'tiribdilar buradilar. Telegram bor, ha. Assalomu alaykum. İşleyicilere.